onalar haqida yozmoqchi bo'ldim. Lekin ojiz ekan hali qalamim. Yozdim-u o'chirdim, yozdim, o'chirdim. Oq qog'ozdan oldim go'yo alamim. Onajonim, sizni ta'riflash uchun bisotimda kamlik qilar so'zlarim, shuning uchun sizni ta'riflab emas, o'zimni ayblab yozish ko'zladim. Esimda egalik qulman derdingiz, xotiramda qolgan aytgan so'zingiz, vaqtni aylanib kelishin qarang, egalik qul hozir sizning qizingiz. Ishga deb chopaman, uyga chopaman, uy, ro'zg'or, bolalar, tashvishlar serob. Kunlar o'tishini sezmay qolaman. Qachon sizni ko'rdim? Qilaman hisob. Bemehr qizmanmi? Aslo onajon. Qalbim mehr bilan to'lalim, molim, oq sutingiz bilan bergan mehringiz to'ldirgan yuragim, vujudim, qonim.